Palakat kelin. Bu nimaga qarshi ukol? Ha, bu ukol qo'yi gijjasiga qarshi. Ish qilib ukol qila olasanmi? Ha, qilaman. Tiqa qo'y. Menga tiqib qo'yding-ku. Ana endi gijingiz bo'lmaydi. Bu kerakni poylayman. Voy voy voy, bobolarim mani 300 dollarga oldi be. Voy, bittasi ikkitasi. Dubl qildim. Men chaqirding onasi. Duxovkani tagi yonmayapti. Bo'pti, qachdi. Duxovkani pastini yoqib yuborchi. Voy, rostdan ham past ishlamayapti. Boshingiz qizimayaptimi? Yo'q. Boshingiz yonyapti. Barakat. Duxovkani tepasi yoqilmadi. Namuncha boshingiz qattiq patnisimi pachoq qildingiz. Voy, yana dubl qildim. Ada, tez tez bo'ling, hozir xotinim kelsa bir palakatni boshlaydi. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. O'z kelindasidan sog' joyim qolmadi. Assalomu alaykum adacha, yaxshi turibsizlarmi? Va alaykum assalom. Ada, qara, xotinim kelgan bo'lsa ham palakat bo'lmadi. Kelinimni palakat taribdi. Nega meni doim palakat deyaverasizlar, tavba. Voy, Ada, palakat taribdi buni qali. voy, bunisi endi hatrik bo'ldi.